Joriy yilda aziz vatandoshlar, mamlakatimiz va xalqimiz hayotida katta siyosiy voqea prezidentlik saylovi bo'lib o'tadi. Bu muhim kampaniyada partiyalar va ommaviy axborot vositalari fuqarolarning faolligi saylovlarni umumiy e'tirof etilgan xalqaro standartlar prinsiplari asosida demokratik ochiq-oshkor o'tkazilishda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Xorazm viloyatida saylov jarayoni ishtirokchilarining malakasini oshirishni tashkil etish bo'yicha hududiy seminar treninglar boshlandi. Tadbirda ta'kidlanganidek seminar trening maqsadi saylov jarayonining asosiy tashkilotchilari bo'lgan saylov komissiyalari a'zolarining malakasini oshirishga jalb etilgan hududiy trenerlar, shuningdek ularga uslubiy ko'maklashish va hududlarda malaka oshirish sifatini monitoring qilish bo'yicha shakllantirilgan guruhlarning saylov qonunchiligi va jarayoni bo'yicha bilim hamda ko'nikmalarini oshirishga qaratilgan. Ushbu seminar treninglar O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi jarayonining tashkilotchilarining saylov qonunchiligi bo'yicha malakasini oshirish tizimining davomi bo'lib, bu kabi keng qamrovli o'quv butun respublika bo'ylab bir nechta bosqichlarda o'tkaziladi. Bu bo'yicha seminar ishtirokchilariga to'liq ma'lumotlar berildi. Shuningdek, saylov uchastkalarini namunali tashkil etish, ishchi guruh o'rganishlarida aniqlangan mavjud kamchiliklarni bartaraf etish borasida mas'ullarga topshiriqlar berildi. Ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Shundan so'ng, seminar ishtirokchilariga Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Urganch filialida namuna tarzida tashkil etilgan saylov uchastkasi tanishtirildi. Unda saylovni to'g'ri o'tkazishda talab etiladigan barcha shart-sharoitlar inobatga olingan. Shundan so'ng respublika trenerlari hududiy trenerlar hamda o'quvlarni tashkil etish va muvofiqlashtirishga jalb qilingan hududiy mas'ullar uchun 2 kunlik seminar treninglar boshlandi. Xo'sh, bu ishtirokchilarga nima beradi? 2 kun mobaynida darslar shunday taqsimlanganki, 16 soatlik kurslar natijasida davomida bu 1-chi kuni nazariy mashg'ulotlar o'tkaziladi. 2-chi kuni ularga bevosita bu amaliy bilimlar, bu olaylikki, u ovozlarni sanab chiqish masalan olaylik yoki olaylik muddatdan oldin ovoz berish masalalari bularni amaliy tartibda bizlar o'qitish nazarda tutilgan. Mazkur o'quv seminarda men ham trener sifatida qatnashib turibman. Saylov jarayonlarini tashkillashtiruvchi uchastka saylov komissiyasi raisi, a'zolari, o'rinbosari, kotiblarini saylov qonunchiligi bo'yicha o'qitish, saylov uchastkalarida taqdim qilingan hujjatlarni to'g'riligini, kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha seminar bo'ldi. Seminar treningida olgan malaka ko'nikmalarimizni jalar ham yetiramiz degan umiddamiz. Mazkur o'qishlar joriy yilda mamlakatimiz siyosiy hayotidagi g'oyat muhim siyosiy voqelik prezidentlik saylovini yuqori saviyada tashkil etilishiga xizmat qiladi.